giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatlarning ijtimoiy xavflilik darajasi juda yuqoridir. Narkotik va psixotrop moddalarni iste'mol qilishning ortishi birinchi o'rinda og'ir kasalliklar va jinoyatlar sodir etilishining ko'payishiga olib keladi. Shu sababli ham bugungi kunda ushbu illatga qarshi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ayovsiz kurash olib borilmoqda. Joriy yilning 20-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarni jalb qilgan holda tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida Marhamat tumanida yashovchi shaxs Mustaqillik mahallasi hududida xolis xaridorga og'irligi 1 kilogramdan ortiq bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini 7000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, dunyo aholisining barcha qatlamini birdek tashvishga solib kelayotgan giyohvandlikka qarshi kurashishda nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar, balki jamiyatimizning barcha a'zolari ishtirok etishi shart. Shundagina bu illatning payi tezroq qirqiladi.